Hamaga assalomu alaykum do'stlar, Kiber dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoda sizlar bilan televizordagi ortiqcha kanallarni qanday qilib o'chirib tashlashni o'rganamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Demak, do'stlar, televizordagi keraksiz kanallarni o'chirib tashlash uchun televizorning menyusiga kirib olamiz. Ve bu menüden kanal bölümüne otamız. Ve kanal bölümünden ozgina pastga tushsak, bu yerde redaktor program bölümü bor. Osha bölümge kiramız. Ve bu yerde bizge kanallar ro'yxati çıkadı. Bu yerden o'zingiz o'chirmoqchi bo'lgan kanalni tanlab olishingiz kerak. Hozir misol uchun birorta kanalni o'chirib ko'rsataman. Demek, mana shu birinchidagi kanalni hozir o'chiraman. Bunun için televizor pultidan mana pastda yozib qo'yibdi. Qizil tugmachani bosishingiz kerak. Ko'rinayotgan bo'lsa, mana shu qizil tugmachani bosishingiz kerak. Demak, qizil tugmani bosamiz. Va bosganingizdan so'ng mana ko'rib turganingizdek tepada birinchi kanal yo'q bo'lib qoldi. Demak, yana birortasini o'chirib ko'rsataman. Mana shu 3-chi kanalni hozir o'chirib ko'rsataman. Yana mana shu televizor pultidan qizil tugmachani bosamiz. Mana ko'rganingizdek, yana bu kanal ham o'chib ketdi. Kanallarni o'zingiz o'chirmoqchi bo'lgan kanallarni o'chirib bo'lganingizdan keyin televizordagi yana menyu tugmachasini bosishingiz kerak va menyu tugmasini bosganingizdan so'ng X tugmasini bossangiz bo'ldi. İş bitti. Demek dostlar, bugünkü videomuz şundan ibaret edi. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hammaga rahmat, xayr, sog' salomat bo'ling.